O'tin, ko'mir, elektr, gaz yordamida qizdirsa bo'ladi. Qora ko'mir yoqsa bo'ladimi, bo'ladimi deyishadi. Mana qora ko'mir yonyapti, akalar. Котёл portlamaydi. 26 talikni bir sutkada расход i 30 bilan 40 kilo orasida bo'ladi. Ya'ni 200 kvadrat, 200 dan ozgina oshiqroq joyda. Lekin mana joylarda, masalan, suv olmagan, утепление qilinmagan joylarda расход обязательно ko'p bo'ladi. Masalan, bu yer suv olmagan, tomlar ochiq. Bunaqa joyda расход ga albatta ta'sir qiladi. Shuning uchun iloji boricha uyni, misol, suvog'ini qilinmagan bo'lsa, bazalt yo bo'lmasa мощный qilib suvog'ini qilib, tomlarni ko'p orqalarini yopib turib, keyin утепление sini qilinsa, котёл расход iga juda katta ta'sir qiladi, akalar. Lavani 26 taligi yana bitta narsa, котёл portlamaydi. Portlamasligi uchun ochiq sistema qilib qo'yilgan. Qo'limdan qo'ymaydi. Котёл gradus 50, lekin xudo xohlasa дымоход larni bemalol ishlasanglar bo'ladi. Original Ferrum дымоход lar. Kimga shunaqalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar, yaxshi narxda qilib berishga harakat qilamiz.